Do'stlar, hammaga salom. Sizlar bilan kundalik tahlilni ko'rishib turibmiz. Bugun texnik tahlilni o'zida to'xtaymiz, chunki fundamental tahlilda qanaqadir qo'shadigan muhim yangiliklar, oldingi tahlillarni ko'radigan bo'lsanglar, o'sha fon saqlanib turibdi. Va qisqa qilib bugun jonli savdo bo'lganligi uchun texnik tahlilni ham cho'zib o'tirmaymiz. Qisqa qilib asosiy kechagi tahlildan va kechagi jonli savdodan nima farq bo'lganini va nima o'zgarishlar bo'lganini bittada ko'rib chiqamiz. Xo'sh, dollar indeksi bo'yicha kecha jonli savdoda kim qatnashgan bo'lsa, hozir tepada bu yoqda ekan. Mamaqasi chiqadi burchakda, tepa burchakda. Jonli savdoda biz savdo qildik. Tillada yaxshi pozitsiya bo'lgan edi va dollar bo'yicha kutayotgan harakatlarimni aytdim. Kimga qiziq bo'lsa, to'liq videoni ko'ringlar, chunki ko'proq sabablarni keltirganman. Aynan mana bu darajani va bu darajani men chizgan edim va aynan mana shu joydan biz pastga o'tadigan bo'lsak, bizda dollar pastga tortib ketib qolish ehtimoli yuqori deb aytdim. Kichkina time frame'da bizda boshqa qildi, lekin mana 4 soatlikda dailyda shu daraja atrofida, ya'ni ichida saqlanib qoladigan bo'lsa, hali umid bor deb aytdim. Bugun CPI yengilligi bor. CPI yengiligida biz nima qilishimiz kerakligini o'sha CPI chiqquncha, ya'ni jonli savdoda o'sha sal bozor yurib bo'lgandan keyin yana ko'rib chiqamiz. Hozircha xulosa o'sha atkat boshlandi, lekin biz nima harakat kutishimiz mumkin? Bugungi aktualniy harakatni o'zini oladigan bo'lsak, bizda CPI'da kim ishlagan bo'lsa, eskidan kuzatsa bilishadi. Ya'ni menda o'zi shaxsan o'zim kuzatib kelgan narsam, bugundagi ko'rsatkichlar kutilgan paytda CPI'da asosan ikki tomonlama harakat bo'ladi. Birinchisi o'sha fake harakat, ikkinchisi o'sha to'laqonli o'sha birinchi fake bo'lgan harakatdan kattaroq, ya'ni 2 baravar, 3 baravar katta bo'ladigan harakatlar bo'ladi. Dollar bo'yicha hozir bizda yaxshi yengillik chiqadigan bo'lsa ham, buni dalsha o'sha yengillikda yaxshi ko'rsatkichlarga qo'shimcha qilib dollarni dalsha olg'ada olib ketadigan fond yo'q. Chunki hozir AQShning siyosati, ya'ni Trampning qilayotgan siyosati, Yevrozona bilan bo'layotgan munosabatlar hammasi dollarga bo'lgan ishonchni ozgina susaytirib turibdi va ozgina noma'lumlik bo'lganligini hisobiga ham dollarda biz tushib ketdik. Shuni hisobiga hozircha CPI'da yaxshi yengillik chiqadigan bo'lsa ham, undan keyingi, ya'ni bizda tepaga ko'tarish bo'ladigan bo'lsa yengillikda, undan keyingi ikkinchi harakati sal kattaroq bo'lish ehtimoli bor. Balki o'sha darajani biz pastga ketib qolishimiz mumkin. Yomon ko'rsatkichlar chiqadigan bo'lsa ham ko'rish kerak. Agar ungacha bizda kerakli darajada, ya'ni shu teparoqga chiqib qoladigan bo'lsa, yomon ko'rsatkichi pastga tushadigan bo'lsa, undan keyin ko'ramiz. Ya'ni shu daraja atrofida yana qotib qolishimiz mumkin. Undan keyin xullas yengilliklar qanaqa chiqqandan keyin birgalikda xulosa qilishimiz kerak bo'ladi. Keyingi instrument yevroda. Yevroda biz kecha tahlil qilganimizda ancha teparoqqa ketishini o'zi kutgan edik. Kichkinaroq time frame'larda to'xtaydigan bo'lsak, biz nimani kutyapmiz? Kecha bizda entry bo'lgan edi. Tepa belgilangan joy imbalansidan kirilgan edi. Undan keyin tepaga ketganimizni ko'rishimiz mumkin va odatda bunaqa formatsiya har doim buyga pozitsiya qilayotganini bildirardi va shuni hisobiga hozir buyga potensial yaxshi turganini ko'rishimiz mumkin. Bu yerdagi sell saytlarga boshqasiga boradimi yo'q bilmadim, lekin M5 dagi mana bu joy juda ham sochli bo'lib turibdi deb aytsak ham bo'ladi. Narxni o'ziga tortadigan qilib. Kattaroq time frame o'zini ko'radigan bo'lsak ham, biz aynan o'sha yerda o'zi imbalansdan qolib ketgan, imbalans atrobotkasi ham bo'ladi. Kichkina time frame'da aynan o'sha likvidnost bo'lib turgan wick tashab ketilgan, ya'ni o'sha inducementni ham yopib, o'sha atrofga tushib, undan keyin tepa harakat davom etish ehtimoli bor. Chunki mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, likvidnostlar yechilmasdan faqatgina yig'ilib turibdi. U tepaga uchishga potensial juda ham zo'r. Fund bo'yicha tak. Fundda kerakli darajani tortamiz. Hozir cho'tki test bo'lganini ko'rishingiz mumkin. Bundan yevroga o'xshab hozircha sellga ozgina potensial bor. Targetimiz bu. Boshqa qo'shimcha qiladigan narsa yo'q. M15 o'zidagi holatda o'zi aynan shotdan shotgacha yurish ehtimoli bor. Yevroda ham aynan mashgacha harakat bo'lish ehtimoli yuqori. Targetni biz bu qilib qo'yamiz. Tilla, eng qizig'i, tillachalar juda ham ko'p. Hozircha biz konsultatsiya turimiz likvidnost dahshat yig'ilyapti. Kecha BPR dan biz SIC gacha, SIC dan BPR gacha ishlamoqchi bo'ldik. Ishladik ham va bugun ham hozir BPR o'zidan SIC gacha bitta
impulsni harakatga ilinishga o'xshadi, ilin oldim. Screenshotini o'shda qo'yaman va hozir biza nima harakat kutishimiz mumkin. Umumiy qilib oladigan bo'lsak, tillada dollar pastdagi darajani buzib o'tib ketadigan bo'lsa, men nima harakat kutyotgandim. Ya'ni dollardagi mana korreksiya shu atrofida qotib, uje pastga yurishni boshlagan bo'lsa, tillada uje korrelyatsiya ishlamasdan turib, bugungi takoy target bo'lib turgan joy, ya'ni bunday qilaylik. Da. O'qiganimiz yaxshi. Target bo'lib turgan joy aynan mamtligini ko'rishimiz mumkin. Nimaga deydigan bo'lsak, kim kundalik tahlillarni kuzatadigan bo'lsa, aynan mana shunaqa impulsning harakatda imbalans qolib ketgan joy mana ham bo'ladigan bo'lsa, mana bu joylar juda ham narx o'ziga yaxshi tortadi va bugun yengillik ta'sirida kelsin yoki boshqa holat bo'lsin, yengilligigacha shu atrofda yuradigan bo'lsa ham, keyin yengillik dollar uchun yaxshi chiqib turib, bu idealni nima deydi ssenariy, men o'zim kutayotganim, dollarga yaxshi ssenariyda, yaxshi ko'rsatkichda yengillik chiqadigan bo'lsa, biz aynan shuni yordamida ham shu yoqqa oladigan bo'lsak, CPI birinchi harakat, ya'ni shu manipulyatsiya qiladigan fake harakat shotgacha olib kelib beradigan bo'lsa, biz shotdan keyin bayga ilm olish ehtimolimiz bor. Tillani katta rasiyaniga hozir tushib ketishi o'zi sal qiyinroq, chunki dollar ham shu rezerv, dollar deman, tilla ham shu rezervni instrument hisoblanadi. Aynan dollarga ishonch kamaygan paytda tillada rezerv pul saqlanadi. Shuni hisobiga pastgacha tushishga sabablar yo'q. OB'lar hammasi yopilganini ko'rishimiz mumkin. Bitta mana shu OB moshni bo'lib turgani, ya'ni mashdagi inducement hisobiga shu turganini ko'rishingiz mumkin va yengillik yordamida shotgacha kelib oladigan bo'lsa ham, bizda aynan shu yerda bayga ishlash yoki shundan sellgacha ishlab olish imkoniyatini qo'ldan boy berish kerak bo'lmaydi. Buni jonli savdoda birgalikda ko'rib chiqamiz. Bungacha hozircha sizlar bilan bo'lishmoqchi bo'lgan tahlilim shundan iborat. Risk management testdan chiqarmaylar. Jonli savdoda yana ko'rishamiz, CPI ga tayyorgarlik qilib olamiz.